Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan men, Asadbek, va bugungi videomizda mana shu hayllajon bilan urushamiz. Va siz, hayllajon, men bilan o'ynashmang. Mayli. Hozircha urush boshlangan yo'q. Ko'rdingizmi? Sizni joningiz kam qolyapti. Men sizga bitta oltin olma beray. Ha, rahmat. Hayllajon, siz urushni ham bilmaysizmi? Bitta bosiladi. Так. Bekor oltin olibsizda. Menda olmos bor. Tuganmas kuchim ham bor. Jo'q. Voy. Bittada yutdim. Jo'q, yuz dollar. Qaysini bosay? Spawn. O'qishni ham bilmaysiz. Yo'q, qanisi? Yubul. He. Noob sizdan, siz noob. Hayla, do'stlar, noob. Lekin hozir aslida qo'lda urishni yaxshi biladi. Давай, endi birga bir qo'lda urishamiz. Qani, kuchingiz yetamikan? Shunday men o'ldirib qo'ysam kerak. Ha. Давай, давай, birga bir. Давай, jang qilamiz. Obuna bo'ling, iltimos.